Assalomu alaykum mo'jizalarga munosib bo'lgan kichkintoy do'stlarim. Yana sizlar bilan sehrli ertaklar mamlakatida uchrashib turganimdan xursandman. Bilasizmi? Bu yerdagi ertaklar bir-biridan ajoyib. Shulardan birini sizlar uchun tayyorlab qo'ydim. Menga yaqinroq bo'ling. Juda soz bo'lmasam, ertakni boshladim. Yer yuzida injiqqina va qaysargina bir qizaloq yashar ekan. Oyoqtirab o'z aytganida turib olgani uchun atrofdagilar uni Qaysaroy deb chaqirishar ekan. Qaysaroy boshiga qalpoq kiyishni yoqtirmas, qishning sovuq kunlarida ham oyisidan yashirincha qalpog'ini yechib olar ekan. Oyisi, "Nega bunday qilding? Shamollab qolasan-ku," deb qo'ysa ham, "Qalpoqcham xunuk, menga yoqmaydi," deb javob berar ekan. Bechora oyisi qizimga yoqsin deb har hafta yangi qalpoqcha sotib olib berar ekan. Qaysaroyning xonasi xilma-xil qalpoqchalarga to'lib ketibdi. Oyisi qalpoqchalar qizimga ma'qul kelib qolar degan ilinchda ularni katta stol ustiga chiroyli qilib terib qo'yar ekan. Qaysaroyning dugonalari ularni ko'rib havas qilishar, qalpoqchalar faqat Qaysaroygagina ma'qul kelmas ekan. Ularni ko'rsa, boshi og'rib, behuzur bo'lar, sochlarining ostidan ter sizib chiqar ekan. Qalpoqchalar turgan xonada katta sir yashiringan bo'lib, bu sirni bir odamdan bo'lak hech kim bilmas ekan. O'sha odam kim deysizmi? Yo'q, bolajonlar, adashdingiz. U Qaysaroy emas. Bir kuni qizaloqning xonasini boylab, voqeaga men guvoh bo'lgandim. Qaysaroy hech nimadan bexabar, har kungiday qalpoqchalar orasidan bittasini tanlab, boshiga ildirib chiqdi-da, oyisining ko'zidan uzoqlashgach, yechib oldi. Qizaloqning bu bema'ni qilig'idan xafa bo'lgan qalpoqchalar esa u chiqib ketishi bilan bosh ko'tarishdi. Avvaliga qizil qalpoqcha ko'zini ochadi. Uning ismi Noz ekan. "Voy voy!" debdi u Nozu karashmani joyiga qo'yib. "Kiymasang, kiyma, yaxshilikni bilmagan. Biz seni sovuqdan himoya qilamiz desak?" "Qo'ysang-chi," dedi Sulu ismli shammi shlyapa kipriklarini pirpiratib. "Qaytanga dam olib o'tiramiz." Sizlar o'zlaringizni o'ylamay, bechora qiz haqida qayg'ursangiz bo'lardi, suhbatga aralashadi Mayusxon ismli kulrang qalpoqcha. Bechorani sovuq urib, shamollab qolsa nima bo'ladi? Balki orqasidan borib himoya qilishimiz kerakdir. Bu gapni eshitib, sariq rangli Tajangxon ensasini qotirdi. "Ufey, jim bo'lasanlarmi, yo'qmi? O'zi bu yerda yotaverib, toqatlarim toq bo'lib ketdi. Endi senlarni g'idibidilaring ortiqcha. Do'stlarim, shu 5 kunlik dunyoda urushib nima topasizlar?" Sekin boshini ko'tardi yashil rangli Sokina. "Kelinglar, yaxshisi sayrga chiqamiz. Hamma yoq oppoq, ko'chalar yastanib yotibdi. Daraxtlarni shoxlarini ko'rsangiz, dilingiz yayraydi. Bu yerda chang bosib yotgandan ko'ra, ure, ko'chaga chiqamiz!" chapakchalib yubordi oq rangli beg'ubor. "Qor o'ynaymiz, qor!" Sayrga chiqish fikri hammaga ma'qul keldi. Qalpoqchalar berkitilgan eshik tirqishidan sirpanib o'tishdi. Alanglab hovlini ko'zdan kechirishdi. Hech kim yo'q. Oldinma ketin saf tortib, yo'lga tushishdi. Oldinda beg'ubor sakrab-sakrab o'ynoqlab borardi. U xursandligidan va sovuq qotayotganidan sakrardi. Chunki bu erta bahorda kiyishga moslashtirilgan yupqagina qalpoqcha edi. Beg'uborning orqasidan suluv ketayotgandi. U tevarak atrofga qiziqib nigoh tashlar, beliga bog'langan lentasi shamolda xilpirab turardi. O'zining barcha sheriklardan go'zal ekanini payqar va bundan andak g'ururlansa, andak istihola qilardi. Noz esa Suluvning orqasidan borardi. Oldida ketayotgan dugonasining go'zalligidan uning ichi kuyar. Suluvga tenglashish ilinjida vaqti-vaqti bilan cho'ntagidan ko'zgusini chiqarib qarab qo'yardi. Ko'zguni cho'ntagiga solayotib, "Mening undan hech kam yerim yo'q," deb o'ylardi ichida. Qaytanga rangi hammani e'tiborini tortadi. Tajangoy doimgiday asablari tarang tortib, rangi tobora sarg'ayib borardi. Atrofning go'zalligi unga zarracha ta'sir qilmas, o'tmishini eslab ezilar, yuragiga qil sig'masdi.
Esida, Chevar uni tikkan paytida zo'r kashfiyot yaratdim deb o'ylab, rosa suyungan. Ammo sotuvchilarga olib borganida birortasi peshtaxtaga qo'yishni istamagandi. Oxiri bir sotuvchi sotilganidan keyin pulini berish sharti bilan olib qolishga rozi bo'ldi va peshtaxtaning ko'rinmas burchagiga qo'ydi. O'sha kundan boshlab o'ta jang bo'lib qoldi. Kunlarni birida Qaysaroy mana shu do'konga kelib, mana shu qalpoqchaga ko'zi tushib qoldi va onasiga uni ko'rsatib, "Olib bering" deganida tajangni dili yayragandek bo'ldi. Ammo onasi sariq qalpoqni boshingga urasanmi deb uni yerga urdi. Lekin baribir olib berdi. Qaysaroy uni o'zi tanlagani bilan biror marta ham kiymadi. Bu rangga mos kiyimi yo'q emish. Sokini safning oxirida yog'ayotgan qorga kaftlarini tutib, xayol surib borardi. U tabiatning ulug'vorligi, sehri, bu olamda barcha mavjudotlarning taqdirini bir-biriga bog'lab yaratgani va boshqa narsalar haqida o'ylardi. Qor parchasi kaftlarda bir pas turib erib ketar, o'rniga boshqa qor parchasi tushar. Bular hammasi Sokinaning diliga rohat baxsh etardi. Shunday qilib qalpoqchalar ketaverishdi, ketaverishdi. Bilasizmi bolajonlar, ularni mendan boshqa hech kim ko'rmas, ammo ular hammani ko'rib borardi. Odamlar qalpoqchalarda ham jon, til, ko'ngil bo'lishini payqab qolmasin deb ular tillarni ichlariga yutib ketishardi. Qalpoqchalar aylanib, bolalar gavjum joyga borib qolishdi. Ular qorboron o'ynashardi. Yuringlar, yaqiniga borib tomosha qilamiz. Quvonchi ichiga sig'may hayqirib yubordi beg'ubor. Suluv darrov uning og'zini yopdi. Xayriyatki, atrofda shovqin kuchliligi uchun uning ovozini qalpoqchalardan bo'lak hech kim eshitmadi. Noz bilan Tajangxon beg'uborga ola qarash qilishdi. Sokina jilmayib, barmoqi bilan popisa qilib qo'ydi. Dugonalar qo'l ushlashib, oyoq uchida yurib, bolalar tomon yaqinlasha boshlashdi. Sokina qarasa, qorda ularning oyoq izlari qolyapti. U oldindagi Tajangxonni turtdi. Sariq qalpoqcha esa, "Nega turtasan?" deganday bir siltanib unga qaradi. Sokina qordagi izlarni ko'rsatdi. Tajangxon yurishdan to'xtab, Nozning qo'lidan tortdi. Ular oldinga yurish yoki ortga qaytishni bilmay, ikkilanib qolishdi. Eh, qaniydi ularga ham anavi bolalarning boshidagi qalpoqchalarniki singari baxt nasib qilsa. Qizlar boshlariga kiyishsa-yu, ularga qo'shilib qorboron o'ynashsa. Shu payt qayerdandir bir qizaloqning yig'isi eshitildi. Ora-sira dir-dir taq-taq degan tovushlar ham kelardi. Qalpoqchalar baravariga tovush kelgan tarafga qarashdi. Qarashdi-yu, hangu-mang bo'lib qolishdi. Nariroqda o'z egalari Qaysaroy sovuq bilan olishib yig'lardi. Bir bola esa uni qorboron qilgan ekan. Sovuq vujudiga yopishib olib, qulog'i, burni, yuzlaridan chimchilar, sochlarini tortib joniga azor berardi. Qalpoqchasini sinfxonasida, sumkasida qoldirgani uchun Qaysaroy sovuqdan qanday himoyalanishni bilmay, tishlari takillab, tillari qaltirab yig'lardi. Ko'zlarida oqayotgan yosh esa yuzida muzlab qolayotgan edi. Qalpoqchilar nima qilishini bilmay, birpas angrayib turishdi. "Voy bechora!" deb o'yladi beg'ubor. "Hammasiga o'zi aybdor!" dedi nos ichida. Suluvning nafasi ichiga tushdi. "Yuzi yorilib ketadi-ku!" "O'lib qoladi-yo!" chuqur xo'rsindi Tajangxon. "Unga qanday qilib yordam bersak ekan?" o'ylabdi Sokina. Qarashsa, qizchaning ko'z yoshlari endi butun tanasiga tarqab, muzlab boryapti. Negadir bolalar bunga aslo e'tibor berishmabdi. Qo'ng'iroq chalinishi bilan sinfxonalariga kirib ketishibdi. Qaysaroyning esa oyoqlari joyidan qimirlamabdi. Ular muz bo'lib qotib qolgan ekan. Atrofda hech kim qolmagach, Sokina Qaysaroy tomonga qarab yura boshlabdi. Boshqa qalpoqchalar ham unga ergashibdi. Qizaloqning yoniga borishibdi-yu, yana boshlari qotib turib qolishibdi. Hozir uning boshiga sakrab chiqishsa, sehr jodu yo'qoladi-yu, ko'rinadigan bo'lib qolishadi. Qizaloq sirdan xabardor bo'ladi. Buni qanday qabul qilishini esa qalpoqchalar bilishmaydi. Agar qo'rqib ketganidan axlatga chiqarib tashlasa-chi? "Yo'q, men bunday tavakkal qila olmayman", debdi birinchi bo'lib Nos ismli qalpoqcha. Tajango esa holi avvalgidan battar bo'lishi mumkinligini aytib yig'lashga tushibdi. Suluv esa hamon ikkilanar ekan. Beg'ubor esa dugonalari nima qilsa, u ham shuni qilishni o'ylab turgan ekan. Birinchi bo'lib Sokina qizning boshiga sakrab chiqibdi. "Ekamning kuniga yaramasan, dunyoga nega keldim axir?" deb o'ylabdi. Beg'ubor esa uning orqasidan ergashibdi.
Keyin sekin-sekin barcha qalpoqchalar oldinma-ketin qizning egniga sakrab chiqib, uni ista boshlashibdi. Oradan ko'p o'tmay, Qaysaroyning joni huzur topib, o'ziga kelibdi. Erigan ko'z yoshlari oqib turgan ko'zini ochib qarab, qalpoqchalarini ko'ribdi-yu, angrayib qolibdi. Toba, lekin bu haqida bosh qotirib o'tirishga Qaysaroyning hafsalasi yo'q ekan. O'sha voqeadan keyin u qalpoqchalari kerakligini his qila boshlabdi. Ularni har kuni navbatma-navbat kiyib, maktabga qatnay boshlabdi. Qalpoqchalar esa bundan juda ham baxtiyor bo'lishibdi. Ana shunaqa bolalar, oramizda mana shunday tengdoshlaringiz ham bor. Ular o'z sog'liqlarini qadriga yetmaydilar. Bu esa har doim ham yomon oqibatlarga olib keladi. Bolalar, sizlarga bir sirimni ochaymi? To'g'risini aytsam, men ham bolaligimda xuddi shu xatoni qilganman. Boshimga hech ham qalpoqcha kiyishni xohlamasdim. To'g'ri, uydan kiyib chiqardim, lekin sal nariroqqa borib, darhol yechib olardim. Kunlardan bir kuni boshim shunaqangi og'rib qolganki, shunda oyjonim haq ekanliklarini tushunib yetganman va rosa afsuslanganman. Ana bolajonlar, men va ertagimiz qahramoni qilgan xatoni sizlar aslo takrorlamanglar, xo'pmi? Endi esa sizlar bilan xayrlashaman. Xayr, omon bo'ling. Yoqimli uyqu va shirin tushlar sizga hamroh bo'lsin.